Biz o'tmaymizmi? Biz ham o'tib ketamiz. Ko'rmasdan borib ish qilaylik endi, yuringlar yigitlar. O'g'li ketgan. Zacha, shu niyatda qilyapmiz o'zi. Tezlik muhim-da, tezlik. Ishda oxirida qo'shiladigan odamlar ham Kallangiga Nigora deydi. Kallangiga. Keling Nigora, oqlagan siz. Ja ko'tarib yuborma qizim. 15-20 santi qilaverasan. Ko'chatni balandligini ko'ryapsan, 1 metrdan chiqmaydi. Masalan, jirni qilib oqla. Mana uni shopirib yubor bir marta. Chelagingni shopirib yubor. Jirni qilib oqlagin. Ey, potuzlarni to'p. Rahmat sizga.